Yo, what's up, guys? Sizlar bilan Shohruxboy. Bugungi videoda biz xullas, Anger Stack serverdan haydalmoqchiman. Haydashdi, ya'ni mani haydashdi. Va videolarimni nimaga o'chirib tashlamadim? Chunki man Bero kapitanni hurmati ularni o'chirib tashlamadim. Serverni o'chirib tashladimu? Hozir o'zimni rekimdan. No, lekin hozir angerstacks.terminals.me. Bero kapitan ko'rayotgan bo'lsa, bro, sizni hurmatingiz mana shu serverni o'chirib tashlamayapman. Mana shu videolarimni o'chirib tashlamayapman. Mediamni ayruv qildi, minus qildi. Frogga. U ochmagan serverni, короче, u nima qilyapti? Nima qilyapti? Mana mediamni olib qo'yib, man nima mediamni qaytaring desam, ogohlantirish berdi, keyin hozir serverdan haydadi. Agar serverga kiradigan bo'lsam, mana. Mana kosmos turibdi. Men noroziman, chunki mana rankimni olib qo'yishdi. Men noroziman bu serverdan. Agar bu videoni nima ko'rayotgan bo'lsa, Bero kapitan ko'rayotgan bo'lsa, iltimos bro, mani mediamni qaytarib bering. Shundagina reklama qilib beraman serverlarni. Masalan, bo'lmasa, bu serverni yomonlayman. Yo'q, bu hazil. Men shu kesib yuboraman. Xo'p. Tak bola, menga mediamni qaytarishsagina reklama qilib beraman. No, media rankimni qaytarishsagina. Mana men bu helper bo'lib uchib yuribdi. Mazza qilib. Menga adolatsizlik qildi. Serverda adolat yo'q. Yo'q. Agar bu videoni Bero kapitan ko'rayotgan bo'lsa, iltimos sizdan media rankimni qaytaring. Mana media rankimni olib qo'yishdi. O'zgarchi menga dinni qo'ydi. Serverdan haydashdi. Hozir kira olyapman, chunki meni chetim bor. Mana shunaqa. Agar bu zarurat paytidagi uchun. Xullas, короче, bu videoni olishdan maqsad bola ash Bero kapitanni kommentariyada nima qilib qo'yinglar. Keyin bu serverga kirishni hozircha maslahat bermayman. Videolarimni o'chirib tashlashim mumkin edi, lekin bu videoni Bero kapitan ko'rayotgan bo'lsa, mayli, xayr deyishyapti. Hozir ban berishardi. Chiqib ketdim. Bu videoni Bero kapitan ko'rayotgan bo'lsa, bro, iltimos sizdan media rankimni qaytaring. Hozir o'zlaricha meni media rankimni olib qo'yib qo'rqitishmoqchi. Meni ikkinchi akkauntim ham bor. Hammaga xayr. Sizlar bilan Shohruxboy bo'ldi. Kommentariyaga deb Bero kapitanni nima qilib qo'yinglar. Va xayr hammaga. Media rankimni qaytarishsin.